Nima qilarding o'zi buni chaqirib? Asos O'rta yaxshimisan? Tush mashinada ahvolingni qara. Ha, keyin chiqishdan oldin normal kiyim chiqsang bo'lmaydimi? Bilasan-ku men normal odamlar bilan yurishimni. Ahvolingni qara. Odam o'ziga normal qarab chiqadi-da. Tush. Aziz, mani ozgina ishlarim bor edi. Ya. O'zlaring borib kelaverasizlar. Ey, keyin safar esingdan chiqmasin, normal kiyim chiqqin. To'g'ri qildim o'zi o'rta. Noto'g'ri ish qilding. Ahvolini qaragin. Senga bitta zo'r gap aytaymi? Ayt. Shunaqangi kun keladiki, sani kimliging, qanaqa mansabda ishlashing nariyada tursin, hatto isming aytilmaydi, bilasanmi shuni? Sani shunchaki mayit deb chaqirishadi. San ham o'sha kunda esingdan chiqarib qo'ymagin. Og'ayni.